Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga. Obuna bo'lmagan akalar obuna bo'laverasizlar. Yanada yangi videolar qilamiz. Aka, bu ko'rib turganingizdek газоблок qoliplarni shablonlarida reskalari. Xohlasangiz 40lik, xohlasangiz 30lik, xohlasangiz 20lik, xohlasangiz 10lik qilib kesaverasiz aka. Ha, qoliplar mana ko'rib turganingizdek заказ ga tayyorlayapmiz. Kichkina газоблок микс мешалка lari, qoliplari kichkinaniki aka, katta газоблок stanogiga mana 1 tonnalik ёмкость, 100 kilolik ёмкость lari, tentlariyu akalar, градусник larigacha. Suv motorlari, avtomatlarigacha hamda 220 ga ishlaydigan motorimiz aka. Ko'rib turganingizdek mikserlarimiz, qoliplar mana komplekt holatda mikser, бочка lari komplektda har doimgidek mana ikkita qolip, bitta, ikkita hamda mana to'rtta yondorlar bo'ladi. Ikkita qolip, rezka komplekt holatda доставка qilyapmiz. Kimgadir газоблок stanoklar kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar akalar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.